Qahramonlar jasorati mangu. Andijonlik yoshlarning rossiyalik tengdoshlari bilan teleko'prik shaklida o'tkazilgan adabiy kechasi ana shunday nomlandi. Andijon shahar 24-umumiy o'rta ta'lim maktabi o'quvchilari hamda Rossiya Federatsiyasining Kaliningrad viloyati Bagratenovsk shahrida joylashgan maktab yoshlari ishtirokida teleko'prik tashkil etildi. Maqsad fashizm ustidan qozonilgan g'alabaning ahamiyatini yanada chuqurroq anglab yetishdan iborat edi. Ikki davlat o'quvchilari o'qigan she'rlar va keltirilgan ma'lumotlar tarixga bo'lgan qiziqishni oshirish va tinchlik uchun kurashgan jangchilar xotirasiga yuksak hurmatni ifodaladi. Teleko'prik ishtirokchilaridan ko'pchiligining bobolari Ikkinchi jahon urushi qatnashchilari bo'lganligini ham aytib o'tish lozim. Masalan, ular Königsberg, ya'ni hozirgi Kaliningradni ozod etishda ishtirok etishgan. Andijonda ham, Bagratenovskda ham askar va ofitserlar dafn etilgan qardoshlar qabristonlari mavjud. Tadbir davomida o'quvchi yoshlar vafot etgan qahramonlar xotirasiga hurmat bajo keltirishdi. Teleko'prikning asosiy maqsadi ham yosh avlod ajdodlari jasoratini unutmasligi va ular bilan faxrlanishi kerakligini anglatishdan iborat bo'ldi. Bunga qardoshlar qabrlari suratlari, plakatlar hamda boqiy polk yurishi kabi materiallar yordam berdi.